Assalomu alaykum hammaga. Do'stlar, bugun 14-yanvar 23-yil Rahmonov aviakassasi sizlar bilan aloqada. Rustam Rahmonov obunachilari uchun va bo'lajak obunachilar uchun Zayiz Vays haqida kengroq ma'lumot bermoqchimiz. Keling marhamat. Kassamiz mana shu nomerlar 5 ta bo'ladi. 3 tasi Sankt-Peterburg shahrida, 2 tasi Moskvada. Do'stlar, Zayiz Vays juda hozir dolzarb muammo vatandoshlar uchun O'zbekistonga 500 dollar, 1000 dollar xarajat qilib borib kelgandan ko'ra, bir sutkaga 8 mingdan 10 minggacha Samara orqali borib kelsa bo'ladi Zayiz Vays uchun. Kengroq ma'lumot beramiz. Zayiz Vays nech pul bo'lyapti? Günüge karar. Arada kan ne? Vaditirli. Vaditirli kutu oladı. Aeroportta ertalab borulsa, sahar turda vaditirli kutu oladı. Ramitse gobarı. Agar ertara qaytsala, çoykana getirir. Kup savol bulu yaptı da. Şu uzunuz borup. Nima deysi la? Nima? Borup. Şu ne kursatıp kiseyiz Samaraga? Siz borup kursatıp kiseyiz. Odamla uzun telefon kıyanda ortakça savol verişim. Kanaka pasport kire ya? Yaşıl mı? Kızıl mı? Ştrafım bor ha? Pulu ma'lumot olamizmi? Tak, do'stlar, bu masa qani ketdik. Bizga pul kuvadi. Hali hop. Do'stlar, pul kuvadi bizga mana. Ichkariga kiramiz. Dalcha sayohat hamma Samaraga qanday borish, qayerdan registratsiya nechiga boshlanadi, hammasini aytib o'tamiz. Do'stlar, mana aeroport ichida kirdik. Sankt-Peterburg shahrida aeroportida biz pul qilib bitta aeroport bor. Amaki, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Savolga chaqir. Bugun Samaraga uchamiz xudo xolasa. Nasib bo'lsa. Birgalikda. Birgalikda. Kirdi chiqdiga. Kirdi chiqdi. Qayerdansiz amaki? Biz Tojikiston. Tojikiston qayerdan? Qo'rg'ontepa. Qo'rg'ontepadan. Tojikistonliklar uchun ham, O'zbekistonliklar uchun ham xullas Zayiz Vaysga hammaga qulay. Masalan, hamma bugun shuni yoritib boramiz. Keyin do'stlar, yana bir bor mana shuni ham olib o'ring. Life hack deydimi? Hammani telefonda Android bor. Yandex'ga kiramiz. Mana Yandex'e kirib tepaga mana online tablo pul kuva yozasizlar, mana wallet chiqadi. Walletni bossanglar bizlar mana bugunki bu sizlarda life hack. Shu videoni ko'ringlar mana. Bugun, ya'ni 14-yanvar, 14-yanvar kechki. Bizlarda kechasi 12 uchamiz, 12:45 da zavtorshen chesloni mana. Bosamiz. Bizaning reysimiz 0045 mana Samara nomer reysi. Registratsiya 210-212 mana. Pasatga chiqayotgan joylarigacha yozilgan mana. Bu sizlarda Rahmonov aviakassa tomonidan life hack. Har doim o'zingiz reyslarni tekshirsangiz bo'ladi. Mana olib ham qo'ying. 210-212 ni. Ana shu yerdan uchib ketamiz. Do'stlar, kelasizlar, bir registratsiya stoykani ko'rsatib o'ring mana. Keldiz. Pasportingiz o'zini, faqat pasport o'zini berasiz mana. Pasadishni talonlarni beradi. Amaki, pasadishni talonni oldingizmi? Oldim. 30D. 30D joylari. 30D joy. Tak. Assalomu alaykum. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Bizdan kassadan bildingiz-a? Ha, xuddi shunday. 10-yanvar kuni olgandim. 10-yanvar kuni. 10-yanvar. Tak, Zayiz Vaysga. Tak, Zayiz Vaysga. Xuddi shunday. Mana kelinglar, pasana pasportni berdilar. Pasadan shi talon necha bu? 30 A ekan. 30 G. Lem killi registratsiya stoykadan o'tayaptilar vatandoshlar. Hammasi Samaraga. Pasadan chet talondan olyaptilar, joylari ma'lum bo'lib. Chopra aka aloqaga chiqdilar. Samolyotga mingandan keyin yozib qo'ying dedilar. Ishtishtobi Samaraga borib tushgandan keyin ham ko'rib borasizlar video davomida. Joni sog' bo'lsin. Xudo xolasa borib tushgandan telefon qilamiz. Tak, do'stlar, pasadga chiqyapmiz. Внутренний рейсга olganmisizlar? Mana Samaraga borib kelyapmizmi? Aeroportga borgana mana ko'rsat. Vyxodna posadka D101 dan D28, ya'ni внутренний рейс, ichki reyslar. Bizani sluchimizga ichki reysga uchamiz, ya'ni Peterdan Samaraga. Bugun 14-yanvar kuni kechqurun uchib ketyapmiz. Xudo xolasa 15-chi kuni ertalab tushamiz. Qaytishda ham ko'rasizlar. Videoni kuzatib boringlar. Sizlarga yana bir podskazka deydik, aeroportga borib, qayerga boray, qayerga bu anaqa degan joylarga mana shu qarasiz. Do'stlar, proverkalardan o'tib oldik mana. Vyxod na posadku. Tak, bu duty free zonasi, ko'pchilik biladi. Sab uchib yurganlar, do'stlar, maslahatimiz nima uchun buni qilyapmiz? O'zbekistonga uchayotgan vaqtingiz, iltimos duty free'ga ko'p kechib ushlanib qolmanglar. Reysdan qo'rqib ketmanglar. Bu важный informatsiya. Dalshini samolyotga minamiz do'stlar. Mana har bir ta tabloda kelgan vaqtlar yozilgan bo'ladi. Tak, D6. Ya'ni mana D6. Har doim mana shu tabloga kirgandan keyin qarasanglar, qaysi kompaniya nomeri hammasi yozilgan bo'ladi. Bu vaqt uchirgan vaqtingiz ko'rinadi. Ro'yxatdan hammadan o'tib oldik. Tak, 23:40. Pasatkamiz, ya'ni 15-yanvar kechasi 2 ga.
Nima demoqchiman? Mana bu duty free zona, buni o'tirini reisdan registratsiyadan o'tgandan keyin ancha qa ko'p magazinlar o'tirib qolmaysizlar. Bu maslahatim. Samolyotdan qolib ketsizlar, bilet ni vazirat edi. Xullas aytmoqchi bo'lganim, mana VHD 6 deyapti-ku, mana o'zi biz topdik. Bu davno topiladi. Shu vaqtda kelgan vaqti 12:20 da mana shu D6 pasat mashinadan chiqasiz. Keling, keling mana Rustam Rahmov YouTube kanaliga chiqasiz. Qaydansiz? Surxondaryodan. Surxondaryodanmi? Surxondaryo qaydan? Zunno. Ismi zimaydi. Bekzon. Biletni Rahmon aviakassasidan oldingiz. Rustam Rahmov. Samaraga, Samaraga. Xudo xolasa olganmiz. Xudo xolasa mana ketyapmiz. Ketyapmiz. Nasibda qaytib kelamiz. Xudo xolasa, ertaga kechqurun qaytamiz. Shundan shundan. Peterga nima ish qilasiz aka? Peterga skalat ishlaymiz bazada. Nimadami? Paradoxda skalatdami? Ha, shuna qarab. Ha, yaxshi. Bilet arzon ekanmi? Mana arzon. Ishonchli hamma narsa. Joyda hammasi. Tavsiya qilamiz o'zimizdan. Xo'p, Rahmonov zimlaklar. Shunday, shunday. Aka rahmat sizga. Xudo xolasa, nasib bo'lsin. Xullas do'stlar, bu ham bir qisqa duty free'dan rolik edi. Bu qolib ketmasligingiz uchun qisqacha ma'lumot. Obязательно e'tiborli bo'linglar har doim. Так, biletlar arzon ekanmi? Juda zo'r. 5600 ga туда и обратно. Bilet xarid qildingiz. 20 минут ичида онлайн звонис қилдим. 20 минут ичида уже. Мен, короче, 20 минутдан кейин қарадым, то есть телефонимга өзім сардорож барбер болып ішлеймін. Бұл жерде 20 минуттан кейин қарасам, уже билеттер уже ташалып болған. Ха, жақсы. Мақұлмызға онлайн қызметтер мақұл ма? Рахмонов ой кассасында. Тапсия қыласыз. Хамаға. Рахмат. Итте көрісеміз әлі. Күзетші давам етейін. Описаниеда Telegram каналымыз болады. Обязательно обуна болып қойыңдар. Нима үшін? Бұл хаммасы сіздер үшін. Машинеклерден ықтият болыңдар. Фақат оригинал билеттер Рахмонов Airways кассасында. Moskvada bo'lasizmi, Peterda bo'lasizmi, qaytarib o'tamiz. Rossiyaning qaysi territoriyasidan bo'lsa ham qat'iy nazar, biletlar onlayn tarzda yozib berish mumkin, agar kela olmasangiz kassamizda va albatta Zayzvis xizmati. Hammasi sizlar uchun qilinyapti bu. To'liq ma'lumot shu videoda bo'ladi, tomosh qilinglar. Samolyotga biz minnik, Xudo xolasa uchamiz hozir. Mana zimlaklar ham bilet olganmiz edi. Birga ketyapmiz hammamiz. Samaraga ham kelib qoldik. Kapitan hozir aytdi, respublikam k snizheniyada samolyot qo'nadi hozir. Bratan, parvoz qanday o'tyapti? Rahmat zo'r. Mana yaqinlashib keldik. Parvoz qanday o'tyapti, bratan? Parvoz. Parvoz chiroyli o'tdi, zo'r o'tdi. Samaraga yetib keldik. Mana samolyot 2 soat 10 minut uchadi. Do'stlar, biz Samara aeroportiga bizlar mana kelgandan Akmal aka, assalomu alaykum. Sog'lar, charchamaysiz. Sog'lar yaxshimi? Chopirimiz mana kelgandan birdan kutib olasizlarni. Aksa ko'chaga qo'yib ketaman deb perejot qilmaysiz. Aeroportdan tushasizlar, birdan uzoq kutib olasizlar. Hali yana qolgan savollarimiz bor, podrobni ko'rib olasiz. Ko'rgan gaplashamiz shu. Samara aeroportida biz mana Shohir aka spiska qilyaptilar. Uchib kelganlarni o'zlari shaxsan kutib olib, qo'rqmasdan murojaat qilasizlar. Hech kim ko'chada qolmaydi. Spiska qiladilar, shartta uchib kelganlarni bir taniga o'zi chiqib xudo xolasa mashinaga minib bilan granitsiyaga ketadi. Ko'rib turganlaringizdek, Samaran aeroporti Sankt-Peterburgdan qo'ndi, 1 soat oldin Moskvadan qo'ldi samolyot. Odamlar kutib olyaptilar, hozir oxirgi 3-dan 4 odam qoldi. Qolgan hamma mashinada o'tirdi. Mashinalarni ham oling mana. Mashinalarda o'tirib oldi. Hozir Akmal aka xudo xolasa chiqqanlar aeroportdan. Akmal aka chiqqanlar, keyin ketamiz granitsiyaga qarab. Shu granitsiyada ko'rasizlar, necha soat vaqt ketyapti, qancha ochiriq, qanaqa muammolar tug'ilyapti granitsiyadan o'tayotgan vaqtda hammasini yoritib boramiz. Video davomida ko'rib borasiz. Xullas, bu videoni qilishdan asl maqsadim shu edi. Dokumentsiz yurmanglar, o'zlaringizga ishtirof qilasizlar ham qo'rqib, shoganaga tushib deydi-ku. Bundan ko'ra sharoitlaringiz bo'lsa, bizada qulay variant, bir sutkada vaqtlashib ketadi. Ertalab uchib kelinglar, o'z granitsiyaga ketamiz. Xudo xolasa granitsiyadan obedgacha chiqib, kechqurun yana qaytib ketsanglar ham bo'ladi. Tuda obratni bilet olib, biz dokument yurmanglar. Shu dokumentga qanaqa muammolar bo'lsa, shuni yoritamiz. Iloji boricha qo'ldan kelgancha sizlar uchun, hamma shu vatandoshlar uchun, ham yurtlar uchun qilinyapti shu videolar. Так, mana hamma chiqib oldi aeroportdan. Xudo xolasa, o'z mashinalar mana ketyapti. Bitta-bitta mana ketdik. Samara ko'rimchi. Xudo xolasa bag'i granitsiyaga qarab. Qana
qanaqa dokument bilan borsa bo'ladi shu video davomida ko'rasizlar. Qaysi pasport bilan kirib chiqyapti odamlar? Yashilmi, qizilmi? Работа deb kirganlar, Moskvada yurtdi, Peterda yurtdi, keyin o'sha работа deb kirib patent qilolmaganlar, yana kelib ketsa bo'ladimi? Hamma shu savollarni javob olasizlar. Shu sizlar uchun shu vatandoshlar qiynalmasin deb olinyapti. Lichna mana Rustam Rahmonov aviakassasidan o'zimiz mana kelib shu narsani yoritishga qaror qildik. Sovuq, lekin yo'llar toza. Qor yog'ib 2 metr 3 metr qor yog'ib yo'llarni qor bosgan yo'q. Yo'llar yaxshi, tekis, qiynalmay ketyapmiz. Oz-ozgina qoldi, chegaraga yetib olamiz, xudo xolasi. Hammasi sizlar uchun, hurmatli vatandoshlar. Do'stlar, mana agar kimda bolalarini masalan ayolni jo'natadigan bo'lsa, jo'natasizlar. Mana shu oldimizga keladigan mashinada 3 ta ayol orqasida endi o'tiribdi. Chunki agar ayol 2 ta bo'lsa, har mashinaga bittadan qo'yamiz. U ayollarni harakat qilamiz, yoniga boshqa chujo erkaklar o'tirmasin-da. Ha. Shu hijolasi jo'natavoringlar. Va singillaringizniki spokoyno kelib ketadi. Mana shular xudo xolsa chegaradan chiqib ketsa ulardan so'rasiz. Ular sizlar kompaniyadan olgan bilet olgan bo'lar. Do'stlar, mana xudo xolasa yetib kelyapmiz. Chegaraga Akmal aka kelib qoldi-gan o'zi. Ha, mana xudo shukr 450 500 metr qoldi-da. Chegaraga kelib qoldi. Har kuni har xil vaziyat bo'lyapti, to'g'ri ochir chegaraga, lekin undan katta ochir bo'lgan. Bugun taqdirda ham 1 soat 2 soatga hal bo'lib ketyapti aka, to'g'rimi? Uzog'i bilan. Do'stlar, mana Samara vaqti bilan 12 soat akala chiqdi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Qayerdansiz? Tojikistondan. Tojikistondanmi? Aka, necha soat vaqt ketdi mana granitsaga? YouTube'da ko'rgandim sizlarni mana Rustam akaga. Gap yo'q. Kuzatib boramiz. Menga shunisi yoqdiki, bir sutkada kirdi chiqdi samolyot bilan i plus o'zlarining odamlari bor ekan. Shunisi ma'qul keldi. Sirozi kutib olishib 3 soatda kirib chiqib 3 soat vaqt ketdi. Mana granitsaga kirdinglar, chiqdinglar, mana shopirlar 3 soat vaqt ketdi. Op kirib, op chiqib, hamma narsaga o'tdi. Hammasi zakon, xudoga shukr. Chotka sopravojdeniye, operativni hammasi. Xullas, Rustam akan komandasiga rahmat, vobshe chotki, molodes. Tavsiya qilasiz. Tavsiya qilaman. Chin 4 kun yurgandan ko'ra 1 sutka ish qiladi. Qanishda, chunki men o'zimda avtoservisim bor, vaqti juda qadrga aytaman. Uchib keldiz. Uchib keldim, o'sha ishim hal. Samarada kutib oldilar. Vobshe chotka hammasi. Operativni hech qanday nimasi bir problema, kelishdi. Pricho mashinalar ham vobshe komfortni, normalda. Bemalol tavsiya qilamiz, ishonarli, hammasi chotki, bez problem. Men taniganlar o'zi bilib oladi. Rahmat aka. Gap yo'q, xo'p. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshi, charchamayapsizmi? Qayerdansiz aka? Qarshidan. Qarshidanmi? O'zbekistondan. Qanday aka? Necha soat vaqt ketdi granitsaga? Granitsaga 2,5 soat ketdi. 3 soatda? 3 soat ketdi. Oson ekanmi? Qiyinmas ekanmi? Qiyinmas. Bir qancha vaqt ketadi mana Peterdan kelasan? Peterdan kelasiz? Kecha soat 10 da chiqqan bo'lsam, bugun kechki soat 12:00 soat 1:00 da o'zi uyda bo'laman. Uyda bo'lasiz, xudo xolasa. Birga uchib ketamiz. Tavsiya qilasizmi? Ha, конечно. Ishonchli. 100%. Shopirlarning xizmati ma'qul ekanmi? Zo'r, zo'r. Shopirlarga nech pul to'laysiz aka? Rostini ayting. 3300. 3300 plus ketdi-a? U biletdan tashqari alohida. Da. Aka, sog'lik, salomatlik. Do'stlar, mana granitsadan svejiy ma'lumotlar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Qayerdansiz? Surxondaryo aka. Surxondaryo, o, Rahmonovni zimlaklari. Biletni Rahmonov aviakassadan olasizmi? Qanday tavsiya qilasizmi? Tavsiya qilamiz. Necha soat vaqt ketdi granitsaga? O'nlarda reysga kirgan edik. Aha. 4 ga kelib tushdik. Ertalab. Ertalab. Endi ketamiz-da. Shopirlar kutib oldimi? Ha, shopirlar kutib oldi. Birdan mana granitsaga kelgana granitsaga necha soat vaqt ketdi? Kirib chiqib pechatlari hammasi 3 soatlar ketdi menimcha. 3 soatlar, ha? Ma'qulmi? Qolganlarga tavsiya qilasizmi? Tavsiya qilamiz. Ishonchli ekanmi? Ishonchli ekan. Sog'lik, salomatlik, savqo vaqtlarsiz, mayli, xo'p, ko'rishamiz. Xullas,
Dostlar, kurduyla bana granitse silah uçun spitsani kelli granitsen işini olu geçe. Bana, git yaptı. Like bosu video tak atamız. Assalamu alaikum. Çerçem yapsılar mı? Soğullar, böyle yaptı mı? Sağukka samarege hazır minus 15. Sağukka ku vaktlar olmayımız. Kan ne ya ki granitse ki neç saat vakti gitti? Nasıl bu sabah 3 saatte kırıp kayıt yapmaz da? 3 saat kırdan, 3 saatke kırdıyla çıkdıyla. Çıktık. Samolyot bilan keldiz. Samolyot bilan keldik. Qanday ekan? Yaxshi, zo'r. Hammasi. Shopurlarni o'zi kutib oldim aeroportga. Hammasi kutib olib. O'zlarini Grensaga olib kirib. Shopurda qaytayapti. Taxiga nech pul berdingiz? 3300. 3300 plus ketdi. Bu biletdan tashqari. Biletdan tashqari. Tavsiya qilasizmi qo'ydalarga? Albatta. İşonçlu ekan. İşonçlu. Bemor borib olib, kelib ketaversin. Biz nasib bo'lsa yaxshi kelib. Hech kim ko'chada qolmaydi aeroportdan chiqib. To'g'rimi? Yaxshi, rahmat. Hamma zo'r kelib, qaytyapmiz. Do'stlar, mana granitsadagi sayohat. Sizlar uchun undan kelguncha hamma ma'lumotlarni yig'dik. Xudo xolasa mana granitsadan chiqdik endi Samaraga. Hozir Akmal aka, nima zakaz qildingiz? Qozon kabob. Xudo xolasa borgandan keyin bolalar 20 nechta obshi bolalarga 10 kilo qozon kabob aytdim. 10 kilo qozon kabob yeb, o'sha nimaga soat 4-5 gacha dam oladi, undan keyin uchib ketadi deb nima qildi? Aeroportga xudo xolasa. Uchu 48 Samaraga yetib keldik. Xudo xolasa mana JD vokzali Samarani Moskvada bo'lasizmi, Piterda bo'lasizmi, Rossiyaning qaysi territoriyasida bo'lsangiz ham mana shu JD vokzal kelsangiz ham Akmal akani o'zlari yo komandadan birontasi chiqib, to'lib bemalol granitsaga olib borib olib keladilar. Assalomu alaykum. Avay qana, yaxshimi? Assalomu alaykum. Yaxshi kelinglarmi? Charcham yaxshimi? Assalomu alaykum aka. Yaxshimi? Qana, mana bu mashina bordi. Bu mashina bord keldi. Yana u mashina bord keldi. Granitsaga. Mana shular qanday ekan granitsa aka? Yaxshi, granitsa. Ochiritmi yo'q, to'g'risini ayting. Ochirit yo'q, shopirlar o'zlari bilan qo'shilib yurib, shib-shib o'tib keldik. Shib bordinglar, keldinglar. Shuncha ochi vaqti ham olgan yo'q. Yo'q, ochirat yo'q. Aka siz assalomu alaykum. Etet. Bu aka voditel da? Откуда вы? Из Таджикистана. Из Таджикистана вот. Водитель. Вот скажите, там очередь или нет? Как есть? Если есть очередь, то мы без очереди приезжаем. У нас зелёный свет для нас. Всегда, да? Светофор зелёный свет. Приезжайте. Всё, не беспокойтесь, всё на высшем уровне у нас. Да. Ака сиз қайердан? Ассалому алейкум. Зам что? Питердан келдик. Питердан, а? Йо, өзү Өзбекстан кайрдан? Сургандарыдан. Сургандарыдан мына биз Акмонту земляклары билет алып берүдик. Шу. Мына барып келдилер. Жакшы кыйналмадык, зор. Очерт жок экенби? Жок, кыйналмадык. Кыйын болмадымы? Зор. Хавоны саулыгы карамасын. Чем машинада келгенден көрө жакшы бу. Тур сутка жүргөндөн көрө баары бир сутка самолёт менен ишибиз бүтөт, тууруму? Ха. Сиз чама кандай? Кыйынчылыгы болмадык, жакшы, зор. Бардык мына асан гана өттүк, кайтып келдик, те мына. Ха, ха, ха. Бул Sami gilanish shu. Shu, qiyinchilik bo'lmadi. Shu shayt yaxshi ekan. Ha, ha. Aka siz qanday? Charchamadingizmi? Zimnan sog'inlar ishlar bo'lyaptimi? Qanday borib keldingiz? Xudoga shukr, rahmat, borib keldik. Shu aviakasiga rahmat. Rusman xon akaga ham rahmat. Hammaga shopir akalar, shopir akalarga rahmat. Shopir akalar shu qiyinchilik bo'lmayapti. Hammasini olib borib cho'tkib olib keldilar. Do'stlar, mana granitsadan kelgandan keyin restoranni ichiga stol nakrivat qilingan bo'ladi. Kirib bemalol o'zlariga yoqqan taomlarni zakaz qilib, ovqatlanib, xullas yo'ldan kelgan odam qorni och qoladi-ku. Ovqatlanib, keyin tepada hozir ko'rsatamiz. O'tirib bemalol o'zimizni vostochni deydiki, o'zbekcha dasturxonni ham qilingan ko'rsatamiz ularga. Addeni alohida mamnun xonalar qilingan o'zbekcha o'zimizni yurtdoshlar uchun. Masalan, ayollar 4 ta 5 ta alohida kelib qolishi mumkin. Ular uchun alohida o'tkazdiriladi. Erkaklar masalan alohida kelib qolsa o'g'ilbachalar alohida, ayollar alohida bemalol o'tirib kechki reysni kutishlari mumkin. Gastinidek mehmonxona qilingan yurtdoshlar uchun bemalol mana shunday addeni xonalar bor. Mana ba'zi odamlar bor, bemalol dam olishi mumkin. Namoz o'qiyotgan joylari ham bor. Yana bir bor, assalomu alaykum. Yaxshi bo'lib kelinglarmi? Alhamdulillah, yaxshi ekan tinchgan. Bu mana eng yaqin do'stim, qadrdon inson Rustamjon aka bizning birinchi shofirimiz. Ha. Eng sami eskilardan chegarachi mana shu aka Dodarbekimiz. Eng hurmatli inson. Aynidin uka xonim. Mana bir Shirin bola. Sami
Lötçük en zor avtopilot degan Farukcan. Mesela bir tane çuralı bola. Bu mesela ben en şirin ülkeyim ama şu dadasından en zor bu. Sami Milatçı. Ha Sami Milatçı, Sami Maladoy, Sami Şüstri. Şüstri. Ha. Bu vadetiler kemandası. Vadetiler kemandası. Yine bor vadetiler bor. İki üçtesi oldu yolda kele yaptı. Bolle bol. Ha. Rahmat, salamat bo'linglar. Mana Bulug'oy biz xizmati. Kamchilik bo'lsa, akalar aytinglar, jalb qilinglar. Jalb bormi? Yo'q, yo'q. Yo'q, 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 ishtaqa hammaga. Ha. Ishtaqa taom, ha? Tojik shunday bo'ladi. Ishtaqa taom. Aka? Ha, bugun aka-ukalar maishada kelganimiz bu dastarxon mana shu sababi uchunki, mana shu do'stim bilan haqiqatan ham men ko'rishib mehmon bo'lganchi, menda bitta siz mehmon, hammalari mehmon dedim. Shuning uchun duo qilib chiqib ketasizlar. Men rozi. Bu dastarxonga rozi. Men shu ukam bilan tanish bo'lguncha sizlar bilan tanish bo'lman. Hammalaringiz salomat bo'linglar. Yoqimli ishlar. Maqsadim shuydiki, videodan snimat qilib aytmoqchi bo'lganim, odamlar ko'rsin mana Samaradan aeroportdan tushadi, xo'p, Moskvadan kelsin, xo'p, Piterdan, Rossiyan Lyuboy shahridan kelsam, kutib oladigan odam bor. Da mana vaditlar kamandasi. O'zim masalan bo'lmagan paytda ham mana shu aka-ukalarim borib kutib oladi. Sanda? Hamisha. Hech kim ko'chada qolmaydi. Ko'chada qolgan paytda ham mana shu choyxona kelib yotaveradi-da, joy bor. Hech kim ko'chada qolmaydi inshaalloh. Shu maqsad bizda ham maqsad shu edi. Yoritib ko'ringlar odamlar. Mana hech kim ko'chada qolmaydi. Bir sotkada samigilarni qulay ekonom i o'zini vaqtini ham ekonom qiladi. Shu maqsad hammaga yordam. Sog'lik, salomatlik. Aeroport. Shu xursandmisizlar? Oson ekanmi? Rahmat sizlarga ham. Eng muhimi vaqt ekonom bo'lyapti, to'g'rimi? Bir sotka vaqt ketyapti. Mana 14 yanvar kuni kechqurun birga uchib keldik. Ertalab 15 yanvar kuni soat 4 ga qo'ndik. Xudo'sa bugun kechqurun yana qaytamiz. Mana dam olib ketyapmiz. Umuman charchasam bo'lgan. Lutchi shu 3 sotka, 4 sotka mashina poyezddan kelgandan ko'ra samolyotga, lutchi samolyotga. Shu davratda bilet olib, to'g'rimi? Bir sotkada vaqtlar. Ordan ham chiqadi. Aytaman, ikkinchi. Xursand bo'lsanglar bo'ldi. Sog'lik, salomatlik. Rahmat. Tag'ay to'g'ri. Shu bag'am assalomu alaykum, hormanglar. Yaxshimisiz? Charchamayapsizlarmi? Qanday borib keldinglar, akalar? Ha? Juda ham tez va oson borib keldik. Ochirit yo'q ekanmi granitsaga? Ochirit yo'q ekan. Men to'g'risini ayting. O'zingiz shopirga necha pul berdingiz? Alohida xizmat haqi, shopirda xizmat haqi 3000. 3000 bo'ladi. 3000 bo'ladi. 5600 ga bilet olganman. Xo'sh 8.5 ming. 8.5 ming tushyapti o'zingizga. O'zimga bir kun ichida. Bir sotka mana vaqt ketyapti. Tavsiya qilasizmi qolganlarga? Tavsiya qilaman. Mana qulay, juda ham qulay. O'zimizni hamyurtlarimiz uchun juda ham qulay. Osta hisoblanadi. Ham tez, ham tez. Ketgan ham ish, ham arzon. Aeroportdan chiqqanda kutib olayotganlarim haqiqatan ham hamma ishonmayaptida mana. Hech kim bizga ko'chada qolib ketsak kim javob beradi? Hamma kattalarning operativlar ishlab kutib olib, hech kim ko'chada qolmadi, savdo qolmadi. Ajin Samarada -15 da, uchib kelgan vaqtimiz sovuqdi, sovuqdi. Tez odamlarni anasini hammani kutib olib, mashinalarga joylashtirib ketdilar. O'ylaganimizdan ham tezroq bitta lekin ishimiz bor edi. Samigilarni granitsaga ochirib yo'q ekan. Ochirib yo'q. Kimga shu granitsa xizmat kerak bo'lsa, mana opisaniyada o'tib Telegram kanalimizga obuna qo'yinglar va nomerlarimiz Moskvada 2 ta, Moskvada bo'lsa shu nomerga qilasiz. Telegram, WhatsApp ulangan. Piterda 3 ta nomerimiz bor, faqat Rahmonov aviakassasi. Bemalol murojaat qilsangiz mumkin. Ko'tarmasa Telegram, WhatsAppga bemalol murojaat qilsangiz mumkin. To'davratda bilet oldingiz, Samaraga uchib keldingiz, sizni kutib olarlar. Keyin granitsiga olib boradilar, olib keladilar, mana kechqurun yana qaytib ketasiz. Yana bir mana vatandoshimiz. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? O'zbekiston qayerdansiz? Men O'zbekiston Samarqand, Kattaqo'rg'on shahridan. Ye, Zemlaga kelganmisiz-ku? Kattaqo'rg'ondanmi? Xullas, bilet qayerdan olasiz? Biletni Rahmonov kassasidan Instagramdan ko'rib, onlayn tarzda Instagramdan ko'rsan? Instagramdan ko'rdim. Instagramdan juda ham popularni. O'sha Instagramdan ko'rib, onlayn ravishda 5 minut vaqt ichida oldim. Qarang, muhim
Rustam Rahmonov Instagram kanalidami yo Rahmonov Airways Instagram kanalidami? Birinchi Rahmonov Rustam Rahmonov kassasidan ko'rdim historiyasini. Keyin o'sha kassaga profilga o'tib o'sha yerdan oldim. Xullas Rahmonov Airways Instagram kanali ham foyda beryapti. Foyda beryapti. Qarang, bugun 15-yanvar. Kecha kechqurun 14-yanvar kuni kechqurun Peterdan uchdik. To'g'rimi? Keldik-ya. Kechasi 12:30 uchgan bo'lsak, ertalab soat 4:00 qo'ngan Samaraga. Ertalab 4:00 qo'ngan, ya. Shopurlar kutib olamizdan. Kutib olib, ko'chaga chiqib ketmadi. Yo'q, yo'q, yo'q. Kassa aeroportda o'zidan yig'ib, o'zlari olib ketib. -13 edi, bilasizmi? -13. Uchgan vaqtda to'g'ri, to'g'ri, to'g'ri. Xullas, nech soat vaqt ketdi mana granitsiyaga? Granitsiya borib kelishim uchun 24 soatdan vaqt ketgan yo'q, juda ham qisqa muddatda. Yo'q, mana aeroportdan samolyotdan tushdik-ku ertalab. Granitsiya borguncha. Granitsiya borguncha 3 soat vaqtimiz ketdi. 2 soat u 40 minut. 2 soat 40 minutga bordinglar. Bordik. Ochirt ekanmi granitsiya? Yo'q, ochirt kamagan. Spokoyni o'tib qaytib pechatlarni urib migratsiyani almashtirib keldi. Pasportingiz ko'rsak bo'ladi. Albatta. Mana bu pasport. Mana bu migratsiyani karta. Migratsiyani karta pechat 15/01/23. Chunki bugungi. Bugungi sana bu. Mana bu, mana bu pasportdagi pechatlari. Tak. Mana pasport pechatlari. Tak, tak. Mana. Pasport pechat. Bugungi cheklovlar. Rossiyadan chiqdi, Qozog'istonga kirdi, Qozog'istondan chiqdi, Rossiyaga kirdi mana pechatlar urilgan. Hammasi original haqqoniy. Kelli haqqoniy. Tak, Samara vaqti bilan adashmasam birga kirib keldik. Birga kirib keldik. Xullas, shopirni xizmat haqqi yo'qdimi sizga? Albatta, juda xizmat ko'rsatishlari. Xizmat ko'rsatishi arzon, qulay. Nech pul oldilar? 3200 rublga aloqada to'lov bo'ladi. Bu biletdan tashqari. Biletdan tashqari, bilet 6200 so'mga tushdi. Kuniga qarabda. Kuniga qarab, bu davratni 6700-8000 bilan tushdi. Sami eng muhim savol, qolganlarga tavsiya qilasizmi? Albatta, juda ham qulay, ezilmaysiz, yo'l qiynamaydi. Samolyotda borib, qulaygina borib kelib, migratsiyani almashtirib, qulay, samiglarni qolganlarga ham tavsiya qilaman. Borish grubo qabara 3 soat bo'lsa, qaytish 6 soat vaqt ketayotganda mashinadan 6 soat vaqt ketayotganda. Keyin kechqurun xudo xolasa yana qaytib ketamiz. Xudo xolasa nasib qilsa. Xullas tavsiya qilamiz. Tavsiya qilamiz. Tavsiya kanallarga, Telegram kanallarga obuna bo'lib, Moskva nomerlariga, agar siz Moskvada bo'lsangiz, bemalol murojaat qiling. Peterda bo'lsangiz, bu nomerlarga chiqish kirish xizmati kelyapsa, bemalol original ishonchli xizmatlar faqat Rahmonov Airways kanalida. Assalomu alaykum, yana bir bor assalomu alaykum. Birat, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Mana qanday bo'ldi ayting taassurotlar? Haqiqatan ham bir sutkaga o'spit qilay ekanlarmi? Bir marta emas, 10 marta qilsa bo'lar ekan. Assalomu alaykum, yana bir bor. Ertalab tushdik mana. Ertalab mana tushib, hozir mana borib bemalol damlarni olib, ovqatlarni urib mana endi nasib bo'lsa kechqurun kelyapsiz. Kechqurun kelyapsiz. Akani o'zlar kutib olalarmi? Shofir kutib oldi, zo'r. Ey muhammad, bilet qayerdan olasiz? Biletni Rustam Rahmonovni aviakassasidan oldik. Prosvishenya Nordni 2-ikkinchi etajda. Tavsiya qilasiz vatan do'stlarga? Tavsiya qilamiz. Bemalol qo'rqmasdan borib olaveringiz. Hech kim ko'chada qolmaydi. To'g'rimi? Aeroportdan o'zlari kutib oladi. Aeroportdan o'zlari kutib olib, o'zlari olib olib keladi. Xullas, yo'llar tinch. Ko'rishamiz. Kiravering. Kiravering. Tak. Ha, do'stlar, yaxshi kunda ko'rishaylikan. Akmal aka. Qara. Assalomu alaykum, yana bu oldi. Xayrli kech. Rahmat o'qigan uchun. Tonishganimdan xursandman. Rahmat. Omon bo'ling. Alloh rozi bo'lsin qilgan mehnatlaringizga. Ishlarga, hammalarga rahmat ayting. Sizda ham ishlaringizga barakasini bersin. Rahmat. Men juda ham xursand bo'ldim. Vatandoshlar uchun juda ham yaxshi sharoit yaratibsiz. Aeroportdan o'zingiz kutib olasiz. Ayollarga alohida, erkaklarga alohida, er-xotin bo'lsa alohida sharoitlarni ko'rdik. Video bo'lmaganda vatandoshlar ham ko'rib boradi. Xullas do'stlar, maqtanish emas, biz ham o'zimiz realni ko'zimiz bilan ko'rgani keldik, shu narsani sizlarga yoritdik. Qanaqa muammolar bo'lsa hammasini olishga harakat qildik. Men o'ylaymanki, bu video sizlar uchun nima deydi, manfaatga ega bo'ladi o'ylayman. Xullas, mana shu kishi nomerlar har doim bizdan bilet olsanglar, shu kishining nomerlarini beramiz. Ismlari Akmal aka. Bemalol qo'rqmasdan hech kimga nima deydi, yim qilmasdan o'zimizni oddiy
Dekonca tilga aytganga begonalar kiyim qilmasdan olib borib, olib kelib aeroport kuzatib qo'yadilar. 100% ishonchli. Qo'rqmasdan tavsiya qilaman. Salomat bo'ling. Aka, duo qilib qo'yas. Eson-omon yetib olaylik. Xudo xolasa. Rahmanur Rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah robbil alamin. Farvardigo bu do'stlarning safarlarini bexatar qilgin. Uylariga barakot, ishlariga barakot. Allohu akbar. Aka, sog' bo'ling. Toshkentdan qo'rqmayman. Do'stlar, Samaradan -20 pashti. Xullas, tez gapirsam xafa bo'lmaysizlar. Mana aeroportda keldik. Kechqurun Akmal akam o'zlari ketirib qo'ydilar. Ertalab kelib tushdik. Birdan aeroportdan kelgandan granitsaga bordik. Video bo'lmaydi, ko'rasizlar. Granitsadan o'tib, qaytib, qaytishga yana kirib choyxonaga bemalol damlanib olib, choylarni ichib, mana kechqurun qaytyapmiz. Samara aeroport. Xullas, bilet olsanglar bilasizlar kimga murojaat qilishdi. Pastda opisaniyada Telegram kanali bo'ladi. Obuna bo'linglar, nomerlar Peterburgda 3 nomer, Moskvada 2 nomer. Rossiyaning qaysi burchagida bo'lsangiz qat'iy nazar, agar sizda Zaydviz xizmat kelyapsa, bemalol murojaat qilsanglar, eng ishonchli aviakassa desam ham adashmagan bo'laman. Mana mashina xizmatini ham ishonmaganlar uchun shuni o'zimiz Rustam Rahmonov komandasidan kelib spetsialni granitsagacha olib sizlar uchun ko'rsatyapti shu joyni. Like bosib videoni tarqatamiz. Kommentariyaga fikrlarni qoldiringlar, kommentariyaga. Do'stlar, mana registratsiyadan o'tdik reisga, pasportni talonimizni oldik. Endi Samarada e'tiborli bo'linglar, qaytayotgan vaqtlaringiz registratsiya pasportni talon olgandan keyin uchadigan vaqti yana vyxod na pasportku dedi, Samarada 3-chi etaj ekan. Shuni o'z ko'rsatamiz, e'tiborli bo'lasizlar. Eskalatordan chiqqanlaridan keyin iltimos Samaraga kelgan vaqtlar adash bo'lmaydi. 3-chi etajga yozib qo'ygan bo'ladi. Mana vyxod pasportga G10, ya'ni G10 yozilgan bo'ladi. Chiqqan vaqtda mana ukazatorda ham ko'rsatilgan. Mana vyxod pasportga yana yuqoriga chiqiladi mana. Har doim mestalar yozilgan bo'ladi. Qayerdan pasportga chiqish, nechinchi eshikdan samolyotga minayotganlar o'zi biladi. И баги контрол, яъни внутренний рейсда проверка бўлади. Ҳозир ҳам проверкадан ўтиб яна залажанага ўтамиз. Мана келдик меҳмонхонага, овқатландик, мана аэропортга ҳам келдик. Таассуротлар ҳақида бир гапир беринг. Қандай? Ассалому алайкум яна бир бор. Грансия кирди чиқди қилиш керак эди, чунки регистратсияни сироги етиб келганди. YouTube да кўриб қолдик Рустам аканинг нимасини. Шу авиакассаси биламиз, кўриб борамиз. И самолет билан кирди чиқди қилса ҳам бўлади деб қолди. Причём нимаси нархи вообще даже арзон ҳам тушяпти-да. И срокдан ютабмиз. Бир кунда уже кирди чиқса қилади. Мен ҳисоблаб чиқдим. Бир сутга вақт кетди. Мен ҳисоблаб чиқдим. Короче, самолет 2,5 соат тушяпти. Бу ерда келабмиз, одамларни кутиб олишапти. Акмал ака деган катта раҳмат. Биз вообще чот кутиб олишди. Иномаркалар, унақа Жигули эмас, нормал машинада олиб бориб, 3 соатда олиб бориб, Явгора нимадан гранисадан ўтқизиб olib chiqdi 3 soat ichida. И плюс kelish где-то 3 soat. 6 soat yo'lda o'zi ketdi, 2,5 soatdan 5 soat nimaga ketarga samolyotga. Itoga 11 soat, 1 soat abed gostinisiga olib kelib, Grasiya kirdi chiqdi qilgandan keyin Akmal aka o'sha nimasi bor ekan, choyxonasiga olib kelib, addushi bizni nima mehmon qilishdi. Katta rahmat. Taassurotlar vaqt chotki, kutmagandik-da vaqt. Yana bir nima shunda to'xtalib o'tamiz. Bir granitsada ochirat katta bo'ldimi yoki ochirat vaqt bilmadim endi. Bizga udashni bo'ldimi ochirat bunaqa katta emas. Vaqt без проблем kutgan bo'lsak 1,5 soat kutdi. Uzoq bilan 1 soat. Uzoq bilan 1,5 soat 1 soat kutdi. Вообще o'zlari сопровождать qilib chotga olib borib hammasini nima qildi? Operativni. Qor bosibdimi yo'qmi yo'llarni? Shu haqida ham gapiring. Ha, yana bir marta aytib o'tishim kerak bir narsani. Sovuq lekin to'g'ri. Sovuq действительно sovuq, so'rokin olasizlar. Endi bular aytishi mumkin 3 soatda borib kelasa, endi yo'lni ham nimasiga qaraydi, sasiyanasiga. Agar Skolsk bo'lsa, конечно, jinak dolga bo'lishi mumkin. A tak 3 soatda без проблем biz kirib yo'lda qor yo'q edi video bilan ko'rdim. Yo'lda qor yo'q edi, hammasi chotga borib keldi. Agar qor yog'sa, возможно, jindak dolga bo'lishi mumkin. 1 soat, yarim soatga. Keyin yana bir bor, men Akmal akada qo'l qo'ldim. Siz ham ko'rdingiz, ha? Mana sizni suluvchingizga er xotinlarga aloqada xonalar. Ha, men shunga vash qo'l qo'ldim. Men ayolim bilan. Ayol uchun ham sharoitlar bor ekan, ko'rdingiz. Вообще, o'zining choyxonasida komnatalari ko'p ekan. Bemalol o'zimiz kirib, aloqada damda olib. Просто нормально, menga yoqdi. Вообще удачно. А так машинада долго yurib yoqtirmayman-da. Да, tur sutka yurgandan ko'ra 1 sutka. 1 sutka ichida ishimiz hal, uje udachno, uje biz mana aeroportda biz. Xudo xolasi 2,5 soatdan keyin Peterda bo'lamiz. Peterda bo'lamiz. Rustam akani nima komandasiga maladiz, вообще operativni chotki o'sha aytilgan soatiga как соответствует qilyapti.
Nimayam deymiz? Xullas do'stlar, mana o'zingiz ko'rib olasizlar. Bu videoga bittadan like, kommentariya yozasizlar, o'zlaringizni fikr, mulohazalaringizni. Men o'ylaymanki, yana bir bor qaytarib o'tamiz. Bu video sizlarga qanday ozgina bo'lsa ham ma'lumot yetkazdik. Qo'ldan kelguncha hamma ma'lumotlar. Hamma qilinayotgan ishlar faqat sizlar uchun. Ko'ringlar, yoritib borishga harakat qildik. Akasi bilan tonishganimdan xursandman. Gap yo'q, brat. Xo'p, sizga sadom. Xo'p. Mana bizlar Samarani aeroportini kutish zalida bizlar. Chiroyli aeroport ekan. Bir nimani eslatib o'tamiz. Iltimos qilamiz sizlardan. Pasadkaga chiqdinglar. To есть proverkadan o'tdinglar. Proverkadan o'tganlardan keyin pasadachi talonda vyxod J10. Hozir bizlarda J10 tushdi. Mana shu mana nomerlar bo'ladi mana. Yo'q, qo'yinglar mana. Kimnikidir 8, kimnikidir 9 dan 14 ga. 10 bo'lsa u burchakda ekan. Xullas, buni ko'rsangiz aytmoqchi bo'lganim magazinlarga, mana kafelarga qo'p ketmanglar. Biletlar bilasizlar. Buni trenner esa nevazoratni bo'ladi. Iloji bo'lsa shu yozilgan joyda ishing tagi kutib turinglar. Chunki kecha 2-3 ta odam qo'p ketgan o'zini reysdan shu magazinda og'zini ochib anqayib. Samarani aeroportida qo'p ketganlar. Endi qo'p ketganlardan keyin prosta yana obidna bo'ladi. Yana bir kun, bir sutka kutish kerak. Ertangi reysga yana pul, xarajat, vaqtlar ketadi. Xullas, vnimatelni, ya'ni e'tiborli bo'linglar. Shu yana bir bor sizlarni e'tiborlikka chaqiramiz va do'stlar, mana samolyot ko'tardik. Samaradan Peterburgga 2 soat uchadi samolyot, bor yo'q. Bu vlogni kuzatishda davom eting. Samolyotgacha yana ozgina sarguzashtlarimiz bor bizlar. Kuzatib boringlar. Kamerlarni to'q qo'linglar dedi. Xudo xolasa vlogimiz nihoyasiga yetyapti. Mana 25 minutdan keyin Peterga qo'namiz xudo xolasa. Samaradan Peterga bor yo'qi 2 soat kerak. Vaqti degan tushga. Shuni ham inobatga olasiz. Bor yo'qi 2 soat. Do'stlar, mana va nihoyat Sankt-Peterburgda biz, ya'ni Bog'dodda deydiki, Bog'dodda hamma yo'q tinch. Xullas, sizlar uchun qilingan vlog nihoyasiga yetdi. Men o'ylaymanki, bu vlog sizlar uchun mazmunli deb o'tadi o'ylayman. Kommentariya fikrlaringizni qoldiringlar. Telegram kanaliga obuna bo'lishni unutmang. Videoni kengroq tarqatish uchun bittadan like, ikki kommentariya bo'lsanglar. Rustam Rahmonov aviakassasi jamoasi sizlar uchun mana Zayizbek haqida kengroq ma'lumot olishga harakat qilib shu videoni chiqardi.